So'nggi vaqtlarda turli bukuluvchi mexanizmli smartfonlar va qurilmalarning soni ortib bormoqda. Turli kompaniyalar o'zlarining ajoyib mahsulotlarini taqdim etib kelmoqdalar. Shunday ekan, keling do'stlar, biz ushbu dasturimizda bukuluvchan mexanizmli smartfon va qurilmalarning ba'zilari bilan tanishib chiqamiz. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam, boshladik. ZTE Exyn M. Ushbu smartfon 2018-yilda ishlab chiqarilgan bo'lib, smartfon 5.2 dyumli, 2 ta IPS, ya'ni 1920 ga 1080 pikselli Full HD Gorilla Glass 5 himoyasiga ega displey bilan jihozlangan. Ushbu displeylar maxsus sharnir yordamida biriktirilgan bo'lib, bir vaqtning o'zida ikkala smartfonni bir qurilma sifatida ishlatish yoki ikkala smartfonni alohida boshqarish imkoniyatlari mavjud. Qurilmada Snapdragon 821 to'rt yadrli protsessori va grafika uchun Adreno 530 chipi o'rnatilgan. Smartfon 64 GB doimiy xotira va 4 GB operativ xotiraga ega. Shuningdek, 256 GB ga qadar microSD fleshkalarni qo'llab-quvvatlaydi. Smartfon 20 megapikselli selfie kameraga ega. Smartfonda 3180 mAh litiy-ion akkumulyatorlari o'rnatilgan bo'lib, tez zaryadlovchi Quick Charge 3+ texnologiyasini qo'llab-quvvatlaydi. Qurilma Android 7.1 Nougat operatsion tizimida ishlaydi. Ayni vaqtda ushbu smartfonni $200 evaziga sotib olish mumkin. LG V50 Dual Screen. Smartfon 6.4 dyumli, ya'ni 1440x564 pikselli OLED Full VIF displeyi va qo'shimcha maxsus 6.2 dyumli, ya'ni 2160x1080 pikselli OLED Full VIF displeyi bilan jihozlangan. Shuningdek, smartfonda Snapdragon 855, 8 yadrli protsessori va grafika uchun Adreno 640 chipi o'rnatilgan. Qurilmada 3 asosiy, ya'ni 12 megapikselli standart, 16 megapikselli keng qamrovli va 12 megapikselli telefoto kameralarga ega. Shuningdek, 8 megapikselli standart va 5 megapikselli keng qamrovli selfie kameralarga ega. Doimiy xotirasi 128 GB, operativ xotirasi esa 6 GB'ni tashkil etadi. Undan tashqari 2 TB'ga qadar microSD fleshkalarini qo'llab-quvvatlaydi. Shuningdek, smartfonda Bluetooth 5.0, Wi-Fi 802.11, ovoz sifatini oshiruvchi Hi-Fi texnologiyasi, barmoq izi skaneri, Face Unlock, suv va changdan himoyalovchi IP68 texnologiyalari mavjud. Smartfonda 4000 mAh tashkil etuvchi litiy-ion akkumulyatorlari o'rnatilgan bo'lib, tez zaryadlovchi Quick Charge 3.0 texnologiyasini qo'llab-quvvatlaydi. Qurilma Android 9.0 va LG UX interfeyslarida ishlaydi. Ayni vaqtda ushbu smartfonni $700 evaziga sotib olish mumkin. LG G8 Dual Screen. Smartfon 6.4 dyumli, ya'ni 1440x564 pikselli OLED Full VIF displeyi va qo'shimcha maxsus 6.2 dyumli, ya'ni 2160x1080 pikselli OLED Full VIF displeyi bilan jihozlangan. Shuningdek, smartfonda Snapdragon 855, 8 yadrli protsessori va grafika uchun Adreno 640 chipi o'rnatilgan. Qurilmada 3 asosiy, ya'ni 12 megapikselli standart, 16 megapikselli keng qamrovli va 12 megapikselli telefoto kameralarga ega. Shuningdek, 8 megapikselli standart va 5 megapikselli keng qamrovli selfie kameralarga ega. Doimiy xotirasi 128 GB, operativ xotirasi esa 6 GB'ni tashkil etadi. Undan tashqari 2 TB'ga qadar microSD fleshkalarini qo'llab-quvvatlaydi. Shuningdek, smartfonda Bluetooth 5.0, Wi-Fi 802.11, ovoz sifatini oshiruvchi Hi-Fi texnologiyasi, barmoq izi skaneri, Face Unlock, suv va changdan himoyalovchi IP68 texnologiyalari mavjud. Smartfonda 4000 mAh tashkil etuvchi litiy-ion akkumulyatorlari o'rnatilgan bo'lib, tez zaryadlovchi Quick Charge 3.0 texnologiyasini qo'llab-quvvatlaydi. Qurilma Android 9.0 va LG UX interfeyslarida ishlaydi. Ayni vaqtda ushbu smartfonni $850 evaziga sotib olish mumkin. Microsoft Surface Duo.
2019-yilning oktyabr oyida Microsoft kompaniyasi ushbu smartfonini omma e'tiboriga havola etdi. Lekin smartfon hali sotuvda yo'q. Microsoft kompaniyasi ushbu smartfon haqida to'liq ma'lumotlarni bermadi. Qurilma 5.6 dyumli ikkita alohida ekranlardan tashkil topgan. Ekranlar maxsus sharnir yordamida biriktirilgan. Smartfonning ustki qismi plastikdan ishlangan. Smartfon Android 10 va Microsoftning shaxsiy interfeysida ishlaydi. Smartfonning narxi esa taxminan 1.5 ming dollar bo'lishi kutilmoqda. Royal FlexPay. Shuni aytib o'tish kerakki, Royal FlexPay eng birinchi egiluvchan displeyli smartfondir. U smartfonlar dunyosiga yangilik olib kirdi. Chunki bundan oldingi bukiluvchan mexanizmli smartfonlarning barchasi ikkita alohida displeylardan tashkil topgan edi. Royal FlexPay ishlab chiqaruvchilari esa birinchi marotaba displeyni o'zini bukiluvchan qilib ishlab chiqardi. Ushbu smartfon 708 dyumli, 1920 ga 1440 pikselli AMOLED displey bilan jihozlangan. Qurilmada Snapdragon 855, 8 yadrli protsessori va grafika uchun Adreno 640 chipi o'rnatilgan. Operativ xotirasi 8 GB, doimiy xotirasi esa 256 GB tashkil etadi. Shuningdek, smartfonda 16 megapikselli asosiy kamera o'rnatilgan. Qurilma 3800 mAh-li litiy polimer akkumulyatorlari bilan jihozlangan bo'lib, tez zaryadlovchi Quick Charge 3.0 texnologiyasini qo'llab-quvvatlaydi. Smartfon Android 9.0 va Realme'ning Water 1.0 interfeysida ishlaydi. Ayni vaqtda ushbu smartfonni 1.5 ming dollar evaziga sotib olish mumkin. Lenovo X1 Fold. Ushbu qurilma dunyoning birinchi egiluvchan ekranli noutbuki bo'lib, u 13.3 dyumli, 2048 ga 1536 pikselli OLED sensorli displeyi bilan jihozlangan. Qurilmaga yangi Intel Core Hybrid Technology protsessori va grafika uchun Intel Graphics chiplari o'rnatilgan. Operativ xotirasi 8 GB, doimiy xotirasi esa 1 TB'ni tashkil etadi. Noutbuk 20 Watt soatli akkumulyator bilan jihozlangan. Qurilma Windows 10 Pro operatsion tizimida ishlaydi. Ayni vaqtda ushbu noutbukni 2500 dollar evaziga sotib olish mumkin. Huawei Mate X. Ushbu smartfon 8 dyumli, ya'ni 2200 ga 2480 pikselli AMOLED displeyi bilan jihozlangan. Qurilma Kirin 980, 8 yadrli protsessori va grafika uchun Mali G76 MPI 10 chipi bilan jihozlangan. Operativ xotirasi 8 GB, doimiy xotirasi esa 512 GB'ni tashkil etadi. Smartfon 3 asosiy, ya'ni 40 megapikselli standart, 8 megapikselli telefoto, 16 megapikselli keng qamrovli kameralarga ega. Shuningdek, smartfonda barmoq izi skaneri, 5G'ni qo'llash texnologiyasi, Bluetooth 5.0, NFC, Wi-Fi 802.11 texnologiyalari mavjud. Smartfonda 4500 mAh-li litiy-ion akkumulyatorlari o'rnatilgan bo'lib, 55 Wattli tez zaryadlash texnologiyasini qo'llab-quvvatlaydi. Qurilma Android 9.0 va Huawei'ning EMUI 9.1 interfeyslarida ishlaydi. Ayni vaqtda ushbu smartfonni 600 dollar evaziga sotib olish mumkin. Samsung Galaxy Fold. Ushbu smartfon bitta smartfon va bitta planshetdan tashkil topgan deyish mumkin. Qurilmaning ustki qismi 1.6 dyumli Dynamic AMOLED, ichki qismi esa 7.9 dyumli, ya'ni 1536 ga 2152 pikselli Gorilla Glass 6 himoyasiga ega Dynamic AMOLED displeylari bilan jihozlangan. Smartfonda Snapdragon 855, 8 yadrli protsessori va grafika uchun Adreno 640 chipi o'rnatilgan. Qurilmada 3 asosiy, ya'ni 12 megapikselli telefoto, 16 megapikselli standart va 12 megapikselli keng qamrovli. Shuningdek, ustki qismida 8 megapikselli, ichki qismida esa 10 megapikselli frontal kameralarga ega. Operativ xotirasi 8 GB, doimiy xotirasi esa 512 GB'ni tashkil etadi. Smartfonda 4380 mAh-li litiy-ion akkumulyatorlari o'rnatilgan bo'lib, tez zaryadlash texnologiyasini qo'llab-quvvatlaydi.
Shuningdek, smartfonda barmoq izi skaneri, ovoz sifati uchun AKG va Dolby Atmos texnologiyalari, Bluetooth 5.0, Wi-Fi 802.11 texnologiyalari mavjud. Qurilma Android 9.0 va Samsungning One UI interfeysida ishlaydi. Ayni vaqtda ushbu smartfonni $2000 evaziga sotib olish mumkin. Motorola Razr. Motorola kompaniyasining ushbu smartfoni birinchi eng ixcham egiluvchan ekranli smartfon deyish mumkin. Bundan avvalgi smartfonlarning barchasi planshet ko'rinishida bo'lib, egilganda smartfonga aylanardi. Ushbu qurilma esa smartfon ko'rinishida bo'lib, bukilganda yana ham ixcham ko'rinishga keladi. Smartfon 6.2 dyumli, 876 ga 2142 pikselli. D-OLED Flex VF asosiy displeyi va qo'shimcha smartfonning ustki qismida 2.7 dyumli, 600 ga 800 pikselli OLED displeyi bilan jihozlangan. Qurilmada Snapdragon 710 8 yadrli protsessori va grafika uchun Adreno 616 chipi o'rnatilgan. Operativ xotirasi 6 GB, doimiy xotirasi esa 128 GB ni tashkil etadi. Smartfonda 16 megapikselli asosiy va 6 megapikselli frontal kamera o'rnatilgan. Smartfonda 2510 mAh litiy-ion akkumulyatori o'rnatilgan bo'lib, 15 vatli tez zaryadlash texnologiyasini qo'llab-quvvatlaydi. Qurilma Android 9.0 operatsion tizimida ishlaydi. Ayni vaqtda ushbu smartfonni $1850 evaziga sotib olish mumkin. Samsung Galaxy Z Flip. Aynan Moto Razr'ga o'xshash Samsung'ning yangi smartfoni. Smartfon 6.7 dyumli, ya'ni 1080 ga 2636 pikselli Super AMOLED displeylari bilan jihozlangan. Undan tashqari smartfonning ustki qismida bildirishnomalarni boshqarishga mo'ljallangan maxsus touch bar mavjud. Smartfonda Snapdragon 855, 8 yadrli protsessori va grafika uchun Adreno 640 chipi o'rnatilgan. Operativ xotirasi 8 GB, doimiy xotirasi esa 512 GB ni tashkil etadi. Shuningdek, smartfonda barmoq izi skaneri, ovoz sifati uchun AKG va Dolby Atmos texnologiyalari, Bluetooth 5.0, Wi-Fi 802.11 texnologiyalari mavjud. Smartfonda 3300 mAh litiy-ion akkumulyatorlari o'rnatilgan bo'lib, 15 vatli tez zaryadlash texnologiyasini qo'llab-quvvatlaydi. Qurilma Android 10.0 va Samsungning One UI 2.1 interfeyslarida ishlaydi. Ayni vaqtda ushbu smartfonni $1700 evaziga sotib olish mumkin. Mana videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Agarda video sizga yoqqan bo'lsa yoki shunchaki foydali bo'lgan bo'lsa, unda like bosing. Videoni do'stlaringiz bilan bo'lishing va kanalimizga obuna bo'ling. Qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni ham unutmang. Shunda siz bizni yangi videolarimizni o'tkazib yubormaysiz. Siz bilan Faktlar TV kanali edi. Kelasi videolarda ko'rishguncha, xayr do'stlar.